Ramazon butun insoniyat uchun rahmat va mag'firat oyidir. Men uchun Ramazon bir tin olish oyidir. Bir yillik yugur-yugurlardan to'xtab, orqaga razm solib, qilgan amallarni sarhisob qilish oyidir. Allohga yaqinlashish oyidir. Bu yilgi Ramazon boshqa Ramazonlardan farq qilishi aniqdir. Ayniqsa Turkiya sharoitida Ramazon juda ham bir boshqacha ko'tarinki ruh bilan, shukuh bilan o'tardi. Saharlikka insonlarni davulchining uyg'otishi, kechqurungi iftorliklar, masjidlarda o'qilgan taroviq, xayru saxovat bilan o'tardi Ramazon. Bu yil pandemiya va karantin sababli butun insoniyat uydadir va albattaki Ramazon boshqa Ramazonlardan farqli bo'ladi. Bir oydan oshiq vaqt mobaynida masjidlar yopiqdir. Jamoat namozlari masjidda o'qilmayapti. Boshqa musulmonlar singari bu holat meni ham xafa qildi. Lekin boshqa tarafdan qaraydigan bo'lsak, bizga bu Ramazon boshqa Ramazonlarda bo'lmagan imkoniyatlarni ham bermoqda. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning bizga tavsiya qilganlari Ramazonning oxirgi 10 kunidagi e'tikofga ko'pincha vaqt topa olmasdik. Lekin bu Ramazonda 30 kun mobaynida xuddi e'tikofdek o'tkazish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bundan albatta foydalanishimiz, fursatni qo'ldan boy bermasligimiz kerak. Bu Ramazonni Allohga yaqin bo'lib, toat va ibodatlar bilan o'tkazib, sog'liqda, salomatlikda hayitlarga yetishimizga, yana ko'plab Ramazonlarni sog'-salomat kutib olishimizga tilakdoshman.